Assalomu alaykum xonimlar hamda janoblar, aziz yurtdoshlar, dobry vechor, dorogie dami i gospoda. Assalomu alaykum qardoshlar, qadrmeylar, aylanayin hurmatli qo'roqlar. Assalomu alaykum do'stonay aziz nuriddin tojdor. Assalomu alaykum yaxshilar, qutlug' qadam kishilar, shodlik to'la ko'ngillari, uzun qisqoqlar, opajonlar, xolajonlar, ham shumtaka bolajonlar, eshon xo'ja domlayu xursand bo'lgan bochalar. Xullas kalam davramizga tashrif buyurgan aziz xonimlar hamda janoblar, xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar, hamisha hamovat bo'linglar, qatoringlarda hech qachon kam bo'lmanglar. Tanajonlaringiz sog', umrlaringiz uzoq bo'lsin. Endi davramizda aybsiz, aybdor insonlardek boshlanib turgan Tohir Zuhro Laylo Majnun Farhod shirinlari o'zbegimizni ko'rkiga ko'ra bir chiroyli qarsaklar bilan o'tirishga ruxsat bersak, marhamat. Kelin bilan kuyovlarimizga bugungi baxtli kecha barchalaringizga muborak bo'lsin. Bugungi ajoyib to'yxonaga, ya'ni Rohat nomli to'yxonamizga xush kelibsizlar, qadamlaringizga qasonat. Davramizdagi barcha noz ne'matlar sizlar uchun muntazir. Davramizni davom ettirar ekanmiz, bugun har bir inson o'zlarini chiroyli tilak istaklari bilan qolaversa, beminnat xizmatlari bilan kechamizni faizga faiz qo'shish uchun davramizga tashrif buyurganlar. Barchalaringizga minnatdorchilik bildiramiz. Hammalaringizga bugungi ajoyib bir kunlar muborak bo'lsin deb, insonlarimizni, ya'ni mehmon mezbonlarimizni kuttirmagan holda xalqimizni xizmatini qilib yurgan ajoyib xonandamiz, muhabbat kuychisi, yosh keksani qalbidan joy olib kelayotgan hurmatli aziz insonimiz, o'zlarini chiroyli dil taronalari bilan har bir insonning xonadonlarida ajoyib kunlarida xizmat qilayotgan hurmatli aziz insonimiz Dilshod Bekjonovni chiroyli qarsaklar bilan davramizga taklif qilamiz. Barchalaringizga to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. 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 Avvalambor assalomu alaykum. Aziz davramiz qatnashchilari, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Mana bugungi quvonchli kunlar bilan, xursandchilik kunlar bilan tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'lsinlar. Bugun xudo xolasa xizmatingizdamiz. Xush kelibsizlar, sizlar uchun marhamat. Thank you.
Yeah.
سردم شاطی که بی دوران حجبندی نوای نگر اتر سمان ارمان من چاکی مراد آبو عجیب سادر دیر وصلت شام دیر سردم شاطی که بی دوران حجبندی سن ارمان من چاکی مراد آن ابو عجیب سادر دی گل بر گزرم کبریدن مگر چیت کنیر دی گل بر گزرم کبریدن مگر چیت کنیر Süydürgeniniz yakşı, küydürgeniniz yaman Nazarınız bas kılmay, sizden yakaşı keman Süydürgeniniz yakşı, küydürgeniniz yaman Süydürgeniniz yakşı, küydürgeniniz yaman Bas kılmayın ağzınız, sizden yakaşı keman Süydürgeniniz yakşı, küydürgeniniz yaman